Meni shoira deb atamang, shoshmang. Aslo shoirlikka yo'qdir davoyim. Maqtamang she'rlarim, oshirmang, toshmang. Mo'ldir osmon yercha hali xatoyim. Ko'nglim hech to'lmaydi mening o'zimdan. She'rlarim she'r emas siz o'ylaganday. Yuragim jig' etmas yozgan so'zimdan. Nido, mitti yulduz va kapalakday. Oddiy bir ayolman, emas shoira. Dardlarin qog'ozga to'kuvchi xolos. Zulfiya, Tursunoy, Oydin, Halima siz bergan ta'rifga loyiqdirlar, rost. Lola qizg'aldoqni bilmagan kim bor? Eslaysiz birinchi muhabbatimni. Yurakni yondirar har bitta qator o'qib ko'z yoshlari oqmagan kimni? Shoir, shoiralik buyuk bir maqom. Olimjon Abdulla erkinlarga xos. Yaratgan ularga bergan zo'r ilhom. She'ru g'azallarda ilohiy mumtoz. Xo'sh, men kim bo'libman ular oldida? Go'yo ummondirlar, tomchiman zarra. Qachonki ulardek yozolsam, shunda o'zimni shoira deyman, baralla. Meni shoira deb atamang. Meni shoira deb atamang hozir.